Mana bu bundoq qilib aylantirish ekan. Mana. Mana momoshka uchayotibdilar. Mana bunga ham mining, bu ham zo'r ekan. Mana. Bunga o'ltirilar ekan. O'shanga uching qani, uching o'shanga. Uch man ko'rsataman. Opamni ko'rib birinchi marta kelyapman. Mana derazadan qarab turar edim qilayotganlar. Ha, ana shunga astena. Ha, ana shundoq. Ha, chig'ing. Ana. Endi u yoqqa, bu yoqqa aylanadi. U yoqqa. Ana shundoq, ana bu xo'rom bilan sharp bitib tushmang ana. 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 Mana momam ham, opam ham yuribdilar, ana zappillab. Ana. Mana hamma aylanibgina yuribdi. Mana quyosh batareya qo'ygan, juda zo'r, ajoyib ekan. Mana bu narigi xonasi ekan. Bu tomonga biz yotamiz. Mana ikkinchi etaj. Uchta etaj ekan. Amakichalar sayr qilib yuribdi. Dugochlar o'ynayotibdi. Mana. Mana uchyapti ayollar. Bitta momoshka. Bizlar Maymanaq, Maybuloq kasbini, Maybuloq qishlog'idan. Kasbi. Erta kasbiga borasizlar erta. Yo'q, Kosonga ham Addinni kasbi bu, Maymanoqqa ham. Yozdimi? Ha, yozibdi. Bizlarda ham yozdimi? Yo'q, yo'q, holi sizda yozgan yo'q. Endi ertalab yozadi nasib bo'lsa. Ertalab tushirmasa qorong'u bo'lib